Başlıyorum. Selamun aleyküm. Yaşlısınız. Mustafa Rökkem, burada kulağım. Çıkan ekansınız. Herkes gibi. Tanrı rahat yetkazgın yani böylece. Çok nahak uygular. Bu vah bu yapısı yakın. Kolat böylece bakarsın. Çünkü az gene, çünkü beri ot geçecek. Ne bu yapı? Cerebağımızda uruş kep çıkan. Taktır şu kirgende. Kese çıkan suç sebepli. O şu mahallede, mahalledeki mahalledaşlar masatı da var gende. Sen demege bunu sonra gene geldiğinde durup, büyüden tayağı alıp çıktırıp, akam bilan dadam urvorganda biz kirib turib onamni ajratmoqchi bo'lganmiz-da, u ham meni bo'g'ib kiyimlarimni yirtib yubordi. Shundan keyin bizni odamlar bitta yo'lda ketib turgan bir fuqaro ajratib qo'ydi mahalladoshimiz. Shundan keyin u jiyanlarini chaqirib bizni urib do'pposlab ketdi. Shundan keyin men ichki ishlar xodimi keldi. Ichki ishlar xodimini oldi ham bizni yana kaltaklashdi. Akam urib yuborishdi. Shundan keyin biz o'sha ertasi kuni ish qo'zg'atildi. Keyin biz sud med ekspertizaga bordik. Akam bansaga yotdi o'sha kuni. Keyin ekspertizaga borganimizdan keyin, ekspertizadan o'tib kelganimizdan keyin, ekspertiza shunday xulosa beryaptiki, 6 kundan ortiq bo'lmagan yengil tan shikastlar jarohati deb beryapti. Lekin ekspertiza hattoki ism familiyasi, yashash joyi, tibbiy dalillar ham o'sha e'tiborga olmasdan ishni yopib ketyapti. 70% grammatik xatoliklar bilan yozib beryapti. Ya'ni qayta ekspertiza o'tkazish maqsadida ishni qaytadan ochkizib qo'shimcha ekspertiza tayinlardim. Yana shu holat yana qaytadan bo'lib, yana ishim ma'muriy bo'lib yopilib ketyapti. Lekin prokuratura ishni bekor qilgan. Ma'muriy ish qo'zg'atishni bekor qilyapti, lekin yana surishtiruvga chiqyapti. Ya'ni ekspertizaning qarorini vaqtincha. Ha, demak, hozir tushunishim bo'yicha prokuratura tomonidan hozirda bularning bekor qilingan 83-chi bular bekor qilingan qarori qaytadan qo'zg'atildimi? Hozir qo'shimcha surishtiruv davom etmoqda. Yaxshi, savolingizmi? Ushbu holat bo'yicha sizga qaysi bir o'sha murojaat qilgan tashkilotlaringizdan hozir kimdan norozisiz hozirgi holat bo'yicha? Sud med ekspertiza bilan ichki ishlar bo'limidan noroziman. Qaysi ichki ishlar bo'limidan? Quva tumani ichki ishlar bo'limi. Demak, hozir sizni ishingiz bo'yicha Quva tumani ichki ishlar bo'limida bir tomonlama ko'rilyapti. Siz demak qoniqmayapsiz. Yo'q, qoniqmayman. Mutasaddilarimizdan nima so'rab qolasiz? Mana shu ishni xolisona ko'rib, jinoiy ish qo'zg'atib berishni so'rayman. Demak, holat bo'yicha gapingizni Quvadan norozi bo'ladigan bo'lsangiz, demak viloyatimiz rahbarlari tomonidan bevosita nazoratga olinishini hamda sud med ekspertizani ham jinoiy javobgarlikka tortishlarini so'rayman. Chunki 116 jiddagan anaqasi bilan jinoyat kodeksida ham bor bo'lmadi. Jinoiy ish qo'zg'atib berilgan xizmat vazifasiga sovuqqonlikni qaraganim uchun. Men shu bilan ariza bilan murojaat qilyapsiz. Yaxshi, rahmat sizga.